Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, bizni kuzatib borayotganlar. Bugungi obzorimiz Mirzo Ulug'bek tumani sentr uchastkasida joylashgan 7 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoni umumiy kvadraturasi 550 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. Xonalarning soni 6 ta. 2 qavatli bino qurilgan, mana shunaqa ko'rinishga ega, podvol va birinchi qavat. Aytib o'tganimizdek, xonalarning soni 6 ta. Eng sifatli qurilish mollaridan foydalanib qurilgan uy. Yaxshi elitni mahallada joylashgan, hovlining ko'rinishi hovliga eshik orqali kirganimizda o'ng tarafda kattagina joy yashil hudud uchun qoldirilgan. Navesda tagida ikkita katta mashina sig'adiganlik joyi bor. Avtomat darvoza o'rnatilgan. Orqa hovlida yozgi kuxnasi joylashgan, podvol qismida saunalar bor. Videoni oxirigacha ko'ringlar, ketqizgan vaqtingizga afsuslanmaysizlar. Demak, hovli tarafdan fasad ko'rinish. Toza travertin toshli ishlatilgan. Cho'qqilarda granit. Endi imorat ichiga kiramiz. Zelenoy zonaga ajratilgan joyga gazonlar ekib beriladi va manzarali daraxtlari ham bor. Oxirigacha bitirib, chiroyli qilib berishadi. Imoratga kiruvchimizda tambur. Tamburi orqali koridor o'tiladi. O'ng tarafda oshxona, chap tarafda zal joylashgan va to'g'rida kabinet uchun mo'ljallangan xona. Bu joylarni hozir to'liqroq ko'rsatib ma'lumot berishga harakat qilamiz va yana bundan tashqari ikkita xonasi bor. Demak, imoratga kirganda o'ng tarafdagi xonadan boshladik. Turetski mebellar bilan jihozlangan. Sifatli texnikalar o'rnatilgan, bo'sh firmasiga tegishli bo'lgan. Demak, bu joyda divanli zona, mehki zona deb aytamiz. Katta yaxshi televizor o'rnatilgan va bu joyda turetski mebellar bilan jihozlangan. Bu xonani razmeri 8 ga 7. Bu joyda shunaqa surib ochiladiganlik eshik o'rnatilgan va oshxonaga o'tiladi. Oshxonada o'rtada astrolog kuxunnili chiroyli qilib yasatilgan. Va bu joyda mana skret ustanovka, ya'ni xolodilnik. Bo'sh firmasiga tegishli bo'lgan texnikalar bilan jihozlangan. Astrolog tagida pasuda moykasi bor. Gaz va plitalarni ham ko'rishingiz mumkin. Ovqat pishirayotgan paytda mana shu eshiklari yopib qo'yiladi. Demak, imoratga kirganda o'ng tarafdagi xonani ko'rdik. Endi chap tarafdagi xonaga kiramiz. Zal uchun mo'ljallangan xona. Bu xonani razmeri ham 7 ga 8. To'g'ri uzunligiga 8 metr va eniga 7 metrni tashkil qiladi. Uyi har bitta detallarni aytib o'tishga hojat yo'q, kelib o'zingizlarni ko'zingizlar bilan ko'radigan bo'lsangiz, to'liqroq ma'lumot bilan ko'rsatib, tushuntirib beramiz. Bu joyda mana romlar tegdi, konnektorni, atapitilni tizimlar o'rnatilgan. Har bitta xonada teplo datchiklari bor. Shu datchiklar orqali xonadagi havo haroratini ko'tarib yoki pasaytirish mumkin. O'zingizga bemalol moslashtirib olsangiz bo'ladi. Patolog qismlariga e'tibor berishingiz mumkin. Kolonkalar o'rnatilgan. Imoratni balandligi har bitta qavat 4,5 metrni tashkil qiladi. Demak, ko'rsatayotgan joyimiz imoratga kirib kelish, o'ng tarafda oshxona bo'ldi, bitta xona hol uchun ajratilgan, chap tarafda zal. Koridorning oxirida o'ng tarafdagi xonaga kiramiz.
Bu joyda yotoqxona joylashgan. Yotoqxonaning razmeri uzunligiga 7 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Bu yotoqxonaning ichida alohida o'zini yuvinish xonasi bor. Aksessuarlar Groy firmasiga tegishli va patisnoy unitasida o'rnatilgan. Bu uy qurilishida qurilish mollarida ekano qamasdan o'zligi uchun yaxshilab mustahkam qilib qurilgan uylardan bittasini video obzorini qilib beramiz. Bu joyda kichikroq xona bor, kladovka sifatida yoki kichikroq garderob sifatida foydalansa ham bo'ladi. Koridorning oxiridagi xonaga kirib kelamiz. Bu xonaning razmeri uzunligiga va eniga 6 metrdan. Shunaqa ko'rinishga ega bo'lgan xona va bu joyda yana bitta narsasini ko'rsatib o'tamiz. Bu xonani yotoqxona sifatida foydalansangiz bo'ladi. Mana shu shkafli ochiladi. Ve 4 ta kravat var. 2 tasi bu joyda ve 2 tasi ro'parasida. Demek bu xonani ham yotoqxona ham da dam olish xonasi qilib foydalansa ham bo'ladi. Pardani orqasida eshigi bor. Orqa hovliga chiqsa bo'ladi. Koridorning oxirini chap tarafga qarab yurganimizda bu joyda yana bitta yotoqxona joylashgan. Bu yotoqxonaning razmeri uzunligiga 7 metr va eniga 6 metr tashkil qiladi. Bu kravatda orqa tarafida mehkaya abivka bosi bor. Ya'ni material tortilgan. Bu qavat uchun umumiy yuvinish xonasining ichiga kiramiz. Shunaqa sifatli vanna o'rnatilgan va yonida dushovaya kabinka. Aksessuarni ham ko'rsatib bo'ladi, knopkali aksessuarlar o'rnatilgan. Bu joyda hojatxona joylashgan. Endi imoratning podvol qismiga tushamiz. Imoratda tegi butunlik podvol qilingan. Har bitta qavat 275 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. Ya'ni 7 sotuv yer uchastkasidan 275-iga imorat solingan. Podvolga tushganimizda o'ng tarafdagi xonalardan boshlaymiz. Bu joyda kattaroq bitta xona. Va bu joydan garderob uchun ajratilgan xonaga o'tsa bo'ladi. Garderobning shkafi oynalari bor, oxirigacha yetkazib bitirib berishadi. Oladigan odam kelganda shu joylarini
Hammasini bafurchi gaplashib kelishib olinadi. Demak, podvol qismiga o'tganimizda o'n tarafdagi xonaning ichiga kiramiz. Bu joyda bitta xona, dam olish xonasi va bu joydan saunaga o'tiladi. Finske sauna juda ham chiroyli chiqqan. Bu joyda dushovoy. Va oldida hojatxona. Demek bu xonada texnik xonalarga o'tsa bo'ladi. Katelning ko'rinishi ikkita mushni do'kontorni katel o'rnatilgan. Va suv uchun bo'ylar. Bu joyda kir yuvish moslamalarini qo'yib, kir yuvish uchun moslashtirilgan joy. Ya'ni suvni chiqarilgan kanalizatsiyaga ulangan. Bu joydan hovli qismiga chiqiladi. Bu yon tarafdan tushuntiradigan bo'lsak, podvol qismiga hovli tarafdan tushganimizda chap tarafdagi birinchi xona kabinet uchun mo'ljallangan. Turkiyadan keltirilgan sifatli mebellar bilan jihozlangan uy. Butun uyda turetski mebellar qo'yilgan va texnikalarning ham sifatlari o'rnatilgan. Endi bu joydan hovli qismiga chiqsa bo'ladi. Demek ko'rsatgan joyimizni Mirzo-Ulug'bek tumanida joylashgan 7 sotuv yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoni umumiy kvadraturasi 550 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi, xonalari soni 6 ta. Qo'shni tarafdan 1,5 metr tashab imorat ko'tarilgan. Bu uy narxini apisaniga yozib qo'yamiz. Qiziqadiganlar 99 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.